Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Jalilova va Muqaddas yetib turadilarmi? Ha, shu yerda turadi. Tinchlikmidi? Bizlar bilan idoraga borishlariga to'g'ri keladi. Yo'q, manimcha adashyapsiz shekilli. Unaqa. Adasi kim ekan? Assalomu alaykum. Siz davlat mulkini talon taroj qilishda gumonlanyapsiz. Bizlar bilan ketishingiz to'g'ri keladi. Assalomu alaykum, kinaga, yaxshimisiz? Kina, bolalaringizdan keyin qiynalib qoldingiz, siz ham ro'zg'oringizni nima qilyapsiz? Pensiya pulingiz yaxshi kelyaptimi ishqilib? Amallabamiz bo'ladi. Voy, sizga yaxshi taklifim bor. Uyda o'tiraverasiz, pul o'zi oqib kelaveradi. Shu orada bir borib qo'l qo'yib kelib bersangiz bo'ldi. Oyiga 400 dollardan. Nima deysiz? Bitta pasportingizni olib chiqsangiz, bankka borib kelsak, hal. O'zim ham rosaliyam qiynalib ketdim. Manga ma'qul tushdi. Sizni qiynatib qo'ymasam bo'ldi. Hozir pasportimni olib chiqaman. Bo'ling. Nega yana boshqa bankka chaqirdingiz? Har safar ham bitta bankda ishimizni bitira olmaymiz. Shuning uchun bankka almashtirib turganimiz yaxshi. Uni buni qo'y, bizga qiynalgan odamlar kerak. И, конечно. Ana mashinada 3 ta ayol olib keldim. Ha, aytgancha, mana pasportligi. Yaxshi. Bu lekin kam. Biza ko'pchilik yordam berishimiz kerak. Qiynalgan ayollarni topish kerak. Harakat qilavergin. Bo'pti, men kirib ketaman, ketimdan bitta-bitta kiraverishsin. Mana tu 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 tu. O'tiribsizmi hali ham tovuqlaringizni boqib? Mashinani qayerdan olding? Erkakni omadi bilan o'ynash bo'lmaydi deysiz adasi. Omad ayol kishiga ham beriladi. Faqat ozgina kallani ishlatish kerak, bu ishlatishga berilgan. Kelganing yaxshi bo'pti o'rtoq. Ishdan vaqtliroq keluvdim, zerikib o'tirdim. Manga qara, adashmasam xotinni qatorda oldi, bankka oldirib, bitta erkak kishi bilan turgan ekan. Adashtirayotgan bo'lsang kerak o'rtoq. Manimcha men adashdim u. Mayli o'rtoq, charchama. Bo'pti. Kelganingiz yaxshi bo'pti. Men o'zim siz bilan uchrashmoqchi edim. Ayolingiz bizada firma direktori bo'lib ishlaydi. Sizga ham shu taklif bermoqchi edim. Siz ham nomingizga bitta firma ochamiz, direktor bo'lib ishlayverasiz. Har oy 1000 dollar oyligingiz bor. Faqat shu orada kelib qo'l qo'yib berib ketsangiz bo'ldi. Men bitta o'ylab ko'ray unda. Mayli. Mayli, o'zingiz bilasiz. Rahmat. Ata, pul bering. Qizim, hali oylik olganim yo'q. Oylik olib beraman, xo'pmi? Sizda o'zi qachon pul bo'lgan? Samira? Assalom. Ma buni ham bunaqa. Xohlagan narsangni olib kel, xo'p? Menga qara, nima qilasan yosh bolani pulga o'rgatib. O'zingiz normalniy pul topmaganingizdan keyin aralashmang. Undan ko'ra men bilan birga ishlang. Qancha pul topsam ham peshona terim bilan topaman. Shu narsani esdan chiqarmagin. Tekin pishloq qopqonda bo'ladi. Qancha pul topsam ham peshona terim bilan topaman. Tekin pishloq qopqonda bo'ladi.